Bir marta yeganda erkaklarni o'rnidan turg'izib qo'yadigan taom Karl tuyak tayyorlashni ko'rib chiqamiz. Bozordan 70 ming so'm bir dona tuyak oldimdan piloda kestirdim. Uyga kelib yaxshilab tozalab, keraksiz joylari, mazlarini olib, yaxshilab yuvdim. Izidan 120 ming so'm olgan qorindan o'rtacha kattalikda bo'lib oldim. Qorin bilan tuyakni suvga soldimda yarim soat davomida qaynatdim. Yarim soat qaynagan qorin bilan tuyakni suvdan ko'tarib oldim, ikkinchi marta yangitdan toza suvga qo'yib yana qaynatdim yarim soat. Ikkinchi marta qaynatganimda saodat osh tuzlarini ozgina berib, qora burch bilan lavr bargani solib berdim, yaxshi ta'm berish uchun. Ana undan keyin yarim soatni o'tirib, yana qorin bilan tuyakni suvdan suzib oldim. Ozgina salqinlatib, qorinlarni videoda ko'rsatilgan shaklda do'rab oldim. Qozonga semiz yog'ini solib qizdirib, qorin bilan tuyaklarni bir chetdan solib qovurib boshladim. Izidan tabga qarab qora burch, lavr bargi ham saodat tuzlari solinadi. Qorin tuyoq yaxshilab qovurilgandan keyin 2-3 soat davomida suv qochirib dimlash kerak bo'ladi. 3 soatdan keyin mol go'shtini yumshoq shapoq qismlarini solib bersa, dim mazali bo'ladi. Mol go'shti ozgina qovurilgandan keyin piyoz, чеснок, pomidor berib yana qovuramiz. Ovqatni ta'mi ham, rangi ham chiroyli bo'lishi uchun uyda домашний tomat bo'lsa yo licho bo'lsa solib bersak zo'r bo'ladi. Qorin tuyoqqa suv qochiramizda yana 1,5-2 soat dimlab tayyor etamiz. Ovqat 100% tayyor bo'lgandan keyin shu ko'rinishga keladi. Sizlar ham uylaringizda tayyorlab ko'ringlar, hammangizga tavsiya qilaman. Saodat osh tuzlar bilan hamisha ovqatlar mazali bo'ladi.